السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید کانال اسلام بیک سلطان. دوستان عزیز، 7 سر سولوق، 1 سر قوشقورای. ҳавайора ҳамаша намиҷа харидорӣ кунед, ҳаму серкаи алара падарка метиҳад. Бародаро, то охири навор моно тамошо кунед, як дона лайка бизанед. Касоне ки дар канали ман меҳмон аст, ҳатман обуна шавед. Hurmatli obunachilar, xush kelibsizlar Islombek Sulton kanaliga. Birodarlar, mana shu yerda 7 bosh sovliq, bir dona qo'shqor bor. Hammasi sotiladi. Ana hammasini bir joyda sotib olgan odamga mana shu ola serka padarka. Bir dona laykni bosingizlar, kanalda mehmon bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yingizlar. Xo'p, do'stoni aziz, 7 сар совлиқи фурӯшиян, боз 1 сар қушқоран. Қушқорам дар дурунаш даим ана ҳамҷа дар дуруи оғил истодагиян. Касоне ки ҳамаша харидорӣ мекунанд, ҳамин саркаи алара падарка метиҳад. Ана кай қушқор рафтагиай, числоша намедонам, мега, ҳамаша дар дуруи оғил истодагиян. Тақрибан ҳамаш буғизай, мега. Соҳибаш ана молоро бинен, маъқул боша, иншалло бемалол харидорӣ кунед мешавад. Адресашон боша дар ноҳияи Рӯдакидан. Боз маълумоти пуррара аз соҳибшон мегиред, рақамҳошонро дар экран мемонем. Hurmatli obunachilar, ana jonlaringiz omon bo'lsin. Mana shu yerda 7 bosh sovliq, ana bir dona qo'shqor, hammasini bir joyda desangiz, naryoqda mana shu do'g'sh yoqqa alastarka padarka beriladi. Ana adres ana Rudaki rayonida. To'liq ma'lumotni yana egasidan olishlaringiz uchun telefon raqamini ekranga qoldiraman, bemalol telefon qilib sotib olishlaringiz mumkin. Xo'p, barodarlar aziz, ин нарх навои ин гӯсфандо ҳамаш андар як 3950 меган, боз муомилаи хуб ҳастай. Агар ки бигӯен мо намегирем ин гӯсфандоро, ҳамин серкара худша мегирем биган, худша отдельно худша тоқа эм хӯрдагиан, фарбеҳ фасонай, ана барои ифтор куштан мешавад. Ана 2400 сум мега. Ҳамин 2400 сум нархи такача, серкача, мақсад серка кардагиан, серкача. Ана боз муомилаи камутум ҳастай. Hurmatli obunachilar, mana shuni hammasini bir joyda olsangizlar, serka padarka narx navosi 3950 somondan. Yo'q, qo'yni olmaymiz, quruq serkani olamiz deydigan birodarlarga bo'lsa, bunisi 2400 so'm, yana yaxshi muomalasi bor. Telefon nomerini ekranga qoldiraman, adresi Rudaki rayonida, sobiq nomi Lenskiy rayonida. Hay birodarlar, ko'ringizlar, ma'qul bo'lsa bemalol olishlaringiz mumkin. Telefon nomerini qoldiraman, telefon qilib bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Jonlaringiz omon bo'lsin, videomizni qo'llab-quvvatlashda davom etingizlar. Inshaalloh qo'ldan kelgancha sizlarga yaxshi video aylanishga harakat qilamiz. Zinda va sarbaland bo'ling. Dastgiri hayotona bir rahmat kalom hammaga.